Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu videoyimni o'tkazib yubormasdan ko'rayotgan Mana kallada ro'molni chechib, kiprigingizga o'zingizni o'zingiz osib yaring, qizlar, qutulasiz birdan siz. Labda pomadani qarang. Shu shunday uzoqdan kelib turib, shapatlab ursa, ana shunday qilib turib, miyada gardakdek chayqalanish bo'lsa, unday bo'lsa, "Нихуя себе", deydi, "Men o'zimga o'zim keldim". Cheching mana ro'malni, mana kipriklarni o'ng, qizag'ardi. Voy, блядь, uni qarang, qizlar. Qayta terim bo'lyapti ekan. Ikki ko'cha qo'li shu tiqib olsada, shu ko'r bo'lsa qutulsak bo'lardi. Shu telefonni qo'lida ishlatalmay qolsa. Olib qo'yinglar ey buni qo'lidan telefonni. Hamsiya xalqlar bordir, bir begona bo'lsa ham olib qo'yinglar. To'ylar muborak. Qayerdan chiqib keladi, хуй его знает. Shu it qovunda urug'dek tarqab ketganda bular. Shu bir vaqtida shunday bir sasilgan, ana shu bo'yicha ketdi bular. Zirt zirt.